Mashinaga chiqmayman. A, bu dodamlarni mashinalari. Yo'q, qora Gentra olsak sevaman, bo'lmasa sevmayman. Hadi, Matizingizni sotib, qora Gentra olamiz arendaga. E, nimaga? A, qizli bola hurmat qilmayapti. Va bunaqa hurmatni nima qilasan? Mana, Matizni arendadan chiqaraman deb yuzim yarim kuyib ketdi. Yashashimiz ahvoli qara. Bu g'onkamda piyoz yeb yotibmiz. Charchib ketdik, o'g'lim. Dodanglar yotishlarni qaragi. Volgan arendaga olib, qutulaman deb taksichini qilib olib, temir o'ynatib ketdi. Voy, Hasan, mani massajga olib boradi. E, bilganlar qilinglar. Hadi, birinchi ham keldi. Arenda to'lashimiz kerak. Bilaman birinchi kelgandim. Sani arendani to'laymiz deb uyda hamma narsani olib chiqib sotdik. Gilamni ham qolmadi. Uyda bitta shu televizor qoldi. Shuni olib chiqib sotganda arendani to'la. O'zini sotma. Undan ko'ra tilla tishimni sot. Doda, xavotirlanmang, tilla tishingizni sotib, keyingi oy arendaga to'laymiz. E, onasini epsa bilan hayotni. Men senga aytgan edim, arendaga moshina olmagin deb. Ona yuzimni yarmi kuygan edi. Endi hamma yoqni kuydirdi, kuydirdi. Hadi, o'zi o'shanda xato qilgan ekanman. Damas olishimiz kerak edi. Nima?